O'zi sochim aytadi, сразу aytadi, manga vitamin kerak deydi, yuzim ham aytadi. 3 oyda, 4 oyda bir o'zimga уход beraman, yuzimga лечения lar qilaman. Man unaqa mukkasidan ketgan qiz emasman. Yuzimga har balo qiladigan yo bo'lmasam yuzimga nimadirlar qilib tashlamayman hech qachon. O'z vaqtida o'sha 6 oy deyilganmi, 6 oy ichida faqatgina лечение olaman, yuzimga kerakli bo'lgan лечения lar, мезо, биоревитализация. Eng yaxshi биоревитализация larni o'zimga ham olaman, o'zimga ham чистка olaman. Har 6 oyda, 5 oyda bir marta карбоновый пилинг olaman, lazer. Uni, конечно, Instagramda ham qo'yib boraman, o'zimga qilayotgan protseduralarni hammasini. И sochimga biotin olaman, har 6 oyda, 3 oyda bir marta olib turaman. O'zi sochim aytadi, сразу aytadi, manga vitamin kerak deydi, yuzim ham aytadi. Bilasizmi, alomatlari bo'ladi o'zi, qanaqadir yuzga уже угри chiqish boshlaydi, сразу лечения sini olaman. Hamma narsaga davo лечение.